yerdagi hamma foniydir. Buyuklik va karam sohib bo'lgan Robbingizning yuzi o'zgina boqiy mangu qolur. U zotning yuzidan boshqa hamma narsa yo'qoladi. Ey odam bolasi, ey odam bolasi, sen o'zingdan so'radingmi? Birinchi bo'lib qabrga kirasanmi? Yoki ikkinchi bo'lib qabrga kirasanmi? Yoki uchinchi bo'libmi? Balki sen 10-chi bo'lib qolmishsan. Balki boshqa odamlar sendan oldin qabrga qo'yilar. Yoki aksincha sendan keyin qabrga qo'yilar. Ey qadrdon birodarlarim, bugun biz yer ustidamiz. Ertaga yer ostiga kiramiz. Bugun biz zavqlanyapmiz. Mashinalarimiz bilan faxrlanamiz. Uy-joyimiz bilan, mazhabimiz bilan faxrlanamiz. Qo'limizdagi hokimiyat bilan faxrlanamiz. Ertaga qurt qumursqalar yem bo'lamiz. Ey odam bolasi, ey odam bolasi, qanday xohlasang shunday yasha. Batahqiq sen o'lasan. Ey odam bolasi, hayot qancha davom etsa ham, dunyo qancha davom etsa ham, batahqiq sen o'lasan. Batahqiq sen o'lasan. Batahqiq sen o'lasan.